Allah Azze ve Celle buyruk beradi. Cehennemni olup gelişlerine buyuradi. Farishtalarga dozaq otashini olib kelishiga buyruq beradi. Tasavvur qiling. Tasavvur qilib ko'ring. Videoga like bosing va do'stlaringizga ulashing. Bu ham bir da'vat. 70 000 ta ushlaydigan joydan. Va har birini 70 000 tadan farishta ko'taradi. Bu 4.9 milyard demektir. 4.9 milyard farishta demektir. Ular cehennemni sudrab kelishadi. Ularga buyurilgandek cehennemni, cehennem otashini sudrab kelishadi. Biz esa kuzatamiz. Biz kuzatamiz. Kofirlarni cehennemga uloqtirgan paytda, ularni dozoqqa tashlaganda, u shiddatdan yorilib ketay deydi. U shiddatdan yorilib ketadi. Alloh barcha ishlarida mukammaldir. Va u azob berishda ham mukammal azoblovchidir. Sizlarga cehennem haqida, dozoq otashi haqida nima aytib berishim mumkin? Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalara bilen berge oturgenleri de ular bir tavuşunu eşittiler. Eşittinler mi dediler? Ha ey Allah'ın Resulü dediler. Bunun ne meykenliğini bilesizler mi? Allah ve Resulü bilgi uçurak değişti. Bu cehennemge 70 yıl evvel taşlengen taş. Ve o endi dozahnin kuyu kısmıge yetip bordi dediler. Endi yetip bordi. Juda katta 4.9 milyard. Biroq eng qo'rqinchlisi bu emas. Alloh azza va jalla jahannamni to'ldiraman deb va'da bergan. U dozaxni to'ldiradi. Alloh o'zi bilgan holda dozaxga qarata, "To'ldingmi? Ya'ni yana joy bormi?" deganida dozax Allohga, "Yana bormi? Yana bormi?" Yana bormi deydi. Cehennem shuning uchun yaratilgandir. Dozax shuning uchun yaratilgandir. Menga ularni ber. Yana bormi? Dozaxdagi eng kichkina. Eng kichkina jazo olovdan bo'lgan kovush kiygan holatda turadi. Uni shunga majburlanadi va bundan uning miyasi qaynaydi. Shu payt u eng katta jazoni olyapman deb o'ylaydi. Bu eng qattiq jazo deb o'ylaydi. Bu eng qattiq jazo deb o'ylaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam esa bu jazo eng kichik jazo ekanligini aytganlar. Nima deb o'ylaysizlar? U nima qilgan ekan? Namozini qoldirganmi? Yoki kimgadir yolg'on gapirganmikan? Yoki u sunnatni inkor qilganmikan? Bu eng kichik jazo deganingiz nima uchun? Uning miyasi qaynaydi. Alloh barcha ishlarda mukammaldir. U yaratishda mukammaldir. U o'zining mehribonligida mukammaldir. U azob berishda ham mukammaldir. Vaqtni o'tkazma. Bu sening imkoniyating. Alloh senga bergan imkoniyatidan. Allohning senga bergan imkoniyatidir. U seni yaratdi va senga imkoniyat berdi. Birodarim, vataningga qanday holda bo'lsang, shunday holda qaytmagin. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ey iymon keltirganlar,
o'zingizni va ahli ayolingizni yoqilg'isi odamlar o'toshdan bo'lgan o'tdan saqlang. Ha, uning yoqilg'isi shunday bo'ladi. Vaqtni o'tkazma. Vaqt keldi. Allohning barchamizga rahmi kelsin va gunohlarimizni kechirsin inshaalloh. Amin. Jazakallohu khayron.